Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea-hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Bugun dasturimizda favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganida qanday harakat qilish lozim? Beruniylik paxtakorlar yuqori paxta xirmonini yaratmoqda. Aholiga sifatli oziq-ovqat yetkazib berish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Fuqarolarda favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganida to'g'ri harakatlanish ko'nikmalarini shakllantirish muhim sanaladi. To'rtyo'l tumani Ulug'og'i vilfkorlari yig'inda joylashgan to'rtyo'ldan mahsulotlari mas'uliyati cheklangan jamiyatda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda obyekt rahbari tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmalari shaxsiy tarkibining harakatlari mavzuida ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Unda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Shamshod Abdullayev, tuman favqulodda vaziyatlar davlat tuzilmalari va fuqaro muhofazasi faoliyatini tashkil etish xavfsizlik targ'iboti bo'linmasi boshlig'i Sarvar Sadullayev, 18-chi yong'in qutqaruv qismi boshlig'i Sherali Polvonov, To'rtko'ldon mahsulotlari mas'uliyati cheklangan jamiyati ishlab chiqarish direktori Shokir Adamboyev, shuningdek Milliy gvardiya bo'limi, tuman gaz ta'minoti hamda elektr tarmoqlari korxonasi va o'quv mashqiga aloqador bo'lgan mas'ul xodimlar ishtirok etdi. O'tkazilgan maxsus taktik o'quv mashg'ulot obyekt rahbari tarkibi va fuqaro muhofazasi shaxsiy tarkibini xabarlantirish saf ko'rigi. Obyekt fuqaro muhofazasi tuzilmasining gazdan qutqaruv guruhi, yong'in xavfsizligi guruhi, tibbiyot guruhi a'zolarining avariya qutqaruv va boshqa kechiktirib bo'lmaydigan tadbirlarni amalda bajarish, xususan obyektda yuzaga kelgan havo chang aralashmasining portlashi, yong'in oqibatlarini bartaraf etish hamda jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish. Obyektni tuman Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati tomonidan qo'riqlashni kuchaytirish, obyekt hududida davlat mulkini talon-taroj qilinishining oldini olish va bartaraf etish singari 3 bosqichdan iborat bo'ldi. Bugun To'rtko'l tuman To'rtko'l don mahsulotlar mas'uliyati cheklangan jamiyatida texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarni bartaraf qilish rahbarlar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmalarining hamkorlikda harakatlari mavzusida ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Ushbu mashqqa tuman FVDT va hamkorlikdagi tashkilotlardan umumiy 45 nafar xodim va 7 maxsus texnikalar jalb qilindi. Ushbu mashqdan asosiy maqsad tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda obyekt rahbarlar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmalarining harakat qilish ko'nikmalarini takomillashtirish bo'lib hisoblanadi. O'tkazilgan mashq 3 bosqichda amalga oshirilib, To'rtko'l tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan MCJ rahbarlar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmalarining sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni bartaraf qilishga cheklangan tayyor deb baholandi. Bulardan ko'zlangan asosiy maqsad tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda to'g'ri harakatlanish ko'nikmalarini takomillashtirish. Ko'ngilsiz vaziyat sodir bo'lganda fuqaro muhofazasi shaxsiy tarkibining o'z majburiyatlarini aniq va to'g'ri bajarishlarini amalda sinash hamda o'rganishdan iborat bo'ldi. Prezidentimiz ta'kidlagandek, oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish, xalqimiz dasturxonini yurtimizda yetishtirilgan sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish, oilalarda sog'lom ovqatlanish tamoyillarini targ'ib etishda muhim ahamiyat kasb etadi. Pandemiya davrida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash dolzarb masala. Bunda aholiga iste'mol tovarlarini sifatli, qulay narxlarda yetkazib berish ham muhim o'rin tutadi. Ayni shu maqsadda To'rtko'l tumani hokimligi departamentining Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman bo'limi, tuman davlat soliq inspeksiyasi, To'rtko'l Elrisk dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyati hamkorligida bozor hududida arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarkadan o'rin egallagan rastalarda go'sht, poliz ekinlari, yog' mahsulotlari nisbatan arzon narxlarda sotilmoqda. Mana bugun qishloq xo'jalik mahsulotlari bozorida arzonlashgan go'sht sotilayotgan ekan. Katta rahmat shuni tashkil etgan odamlarga. Juda zo'r. 60 yana 45 tushdi. Buni izi yana davom etaversin. Shuni tashkillashtirgan hammaga rahmat aytamiz. Shunday bo'lsin hammo. Bunda albatta narx navoni barqaror saqlash ham ahamiyatlidir. 4 yil dehqon bozori ma'muriyati departament hokimiyat tomonidan arzonlashtirilgan go'sht mahsulotlarini fermer xo'jaliklari arzonlashtirilgan narxda xalqimizga yetkazib berib turibmiz. Ham poliz mahsulotlari yarmarkasini tashkil qildik.
hemkarlıkta. Pandemiye vaktinde ahalımız özellikle kolay payette arzalaştırırken mahsulatını alıp geçişi mümkün. Beyim alalım. Daladan dasturxongacha tamoyillar asosida faoliyat yo'lga qo'yilgan bozor yarmarkasi nafaqat aholiga, shu qatorda fermer va dehqonlarga ham qulaylik yaratmoqda. Sababi yetishtirilayotgan mahsulotlar qisqa fursatlarda, qulay narxlarda xaridorlarga yetkazib berilmoqda. Beruniy tumanida paxta hosilini yig'ib terib olish bo'yicha qishloq xo'jaligi ishlari yuqori darajada tashkil qilinmoqda. 2020 yilda Beruniy tumanida 10.275 gektar yerga paxta ekilgan bo'lib, shundan tuman prokurori rahbarligidagi 2 sektor hududida jami 27 ta fermer xo'jaligi va klaster tomonidan bu yilga belgilangan. 5154 tonna paxta topshirish rejasining shu kunga qadar 86% bajarilgan. Xirmon zafarining boshlanishini Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi To'li Baltabayevich fermer xo'jaligi boshlab berdi. 2020 yilda 65 gektar yerga paxta urug'i qadalgan bo'lsa, belgilangan reja, ya'ni 175 tonna paxta davlatga topshirildi. Dalada 40 tonna paxta mavjud. Kuniga 200-250 nafar terimchilar mehnat qiladi. Eng oldi terimchilarimiz 150-200 kg'dan paxta terishadi. Mavsum davomidagi mexanizatorlardan Ibrahimov Rashid, Davletov Nuriddin, terimchilardan Kamol va Gulchehralarning mehnatini alohida ta'kidlash lozim va barchasiga minnatdorchilik bildiraman, dedi biz bilan suhbatda fermer xo'jaligi rahbari Allomov To'li. Mana bu yilgi yilda klaster bilan shartnoma tuzdik. 27 sentnerdan 65 gektar yerga 175 tonna paxta hosilni yig'ib, ziyoti bilan ala darajada bajardik. Mana bu yog'inda paxtamiz hali ko'p, mana daralarda terimchilar ham ko'p yordam etdi. Terimchilar bir 200-250 yillar ham bo'ldi. Pullarni vaqtinda berdik, ovqatlarni berdik. Xudo xolasa yana bir 30 sentini, 30 tonna, 40 tonna paxta chiqadi atsizlardan. Bu rayonimizga ko'p yordam bo'ladi degan umiddaman. Bugun erishilgan g'alaba ishchi va terimchilarga katta bayram qilib nishonlanmoqda. Xirmonga hissa qo'shgan terimchilarni tabriklash uchun 2 sektor rahbari tuman prokurori, Beruniy klaster rahbari tashrif buyurishdi va qimmatbaho sovg'alar topshirishdi. Tuman madaniyat bo'limi xushovoz xonandalari va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Rasul Seitjanov barcha paxtakorlarni tabriklab, davrani kuy-qo'shiq va raqslar bilan yanada fayzli qildi. Xirmonimiz mol, hosilimiz barakali bo'lsin. Aşı elimizge, devletimizge hizmet kılıçdan hiç kaçan çarçamağın. Sile varsalar bizler varmız. Sile bulmasanlar bizler kimmiz, hiç kimmiz biz. Vaktimizde şu halkımız sağ olsun, sile sağ bunlar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.